Ushbu film koronavirus pandemiyasi bilan kurashayotgan yurtimiz qahramonlariga bag'ishlanadi. Azize, Nilufar ortağın çıkmadı mı? Labbi bu can, çatırdız mı? Nilufar ortağın çıkmadı mı deyipman. Ne deyisiz bu be? Emmayla koyu ver, dersini kıla ver. Uydaman. Nimalar qilyapsan? Dadam bilan oyim har doimgidek ishda. Uyda zerikib ketdim. Biznikiga chiqib, birga dars tayyorlaymiz. Yo'q, chiqa olmayman. Bobomga tushlik tayyorlashim kerak. Ha, mayli, tushunarli. Mayli, keyinroq gaplasharmiz. Bo'ldi, tushunarli. Manzilingizni ayting. Mana ro'yxat tayyor. Yaxshi. Taqsimlash uchun olib boring. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Assalomu alaykum. Chilonzor tumani. Qaysi daha? 6-chi daha. Manzilingizni kiritdim. Tez orada yetib boradi. Thank you.
Alo. Assalomu alaykum. Xayriyalarni muvofiqlashtirish markazi 28-chi operatori ishladi. Xo'p bo'ladi. Manzilingiz? Kechirasiz, lekin u narsalarni yubora olmaymiz. Yo'q, bu narsalar bizda yo'q. Sizni tushunib turibman. Lekin yetib boradi. Yetib boradi albatta. Xo'p bo'ladi. Sabrli bo'ling. Lola pa, sizga ulayapman. Xo'p, hozir. Assalomu alaykum. Xayriyalarni muvofiqlashtirish markazi 28-chi operatori ishladi. Alo, oyi. Nilufar? Senmisan? Ha, bu menman, oyi. Faqat tez-tez gapir, qizim. Bu yerga muhtojlar qo'ng'iroq qiladi. Aloqani band qilmaylik. Unda yozib oling. Men ham muhtojman. 15 kunlik ota mehriga, har kuni ona mehriga muhtojman. Aytgancha, bitta men emas. Uyda yana 15 kundan buyon o'g'li va kelinini e'tiboriga muhtoj bobom ham borlar. Aytingchi, sizga qachon mehr yuborasiz? Qizim, tushunsang-chi. Tushunaman sizni, oyijon. Bobom aytganlaridek urushga askarlar emas, qahramonlar ketadi. Shundaymi? Mayli, men sizlarni kutaveraman, oyijon. Kızım, bu nima deganing? Alo. Alo, Nilufar. Alo. Alo. Alo, assalamu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, dadasi? Alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tinchlikmi onasi? Hozir qizimiz bilan gaplashgandim. Bizni juda sog'inibdi. Qachon uyga qaytishimizni so'rayapti. Men ham uni juda sog'indim. Bir narsa deya olmayman. Bugun ham 3 ta bemorda koronavirus aniqlandi. Menga qolsa yaqin 15 kun ichida sizlar bilan ko'rishmaganim ma'qulroq deyman. Rustam Polatovich, bemorlardan birining ahvoli og'irlashdi. Zudlik bilan jonlantirish bo'limiga kiring. Onasi, maylonda. Meni chaqirib qo'yishdi. Keyinroq gaplashamiz, xo'pmi? Xo'p. O'zingizni ehtiyot qiling. Hozir kelaman. Bolam, ilohim kizga kir. O'zingni ehtiyot qil. Hech bo'lmasa, bugun ishdan ruxsat olsang bo'lardi. Ey onasi, bunday vaziyatda maydondan qochish mardning ishi emas. Men o'g'limni mard qilib o'stirganman. Boraver o'g'lim, xizmatingni qil. Faqat hushyorlikni yo'qotma. Dadasi, o'g'lingiz sizga sovg'a tayyorlabdi. Dadajon, tug'ilgan kuningiz bilan umringiz uzoq bo'lsin. Men siz bilan faxrlanaman. Siz haqiqiy qahramonsiz. Salomov. Salomov, sen eshitaman? Avayxon 54 da turarmiding? Xuddi shunday. Tezda yigitlar bilan borib, nazoratga olinglar. Do'kon oldida karantin qoidalari buzilganligi haqida xabar keldi. Zudlik bilan tartibga keltiringlar. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Qachon kiramiz o'zi? Vaqt yo'q. Hurmatli fuqarolar. Sizlar sal narroq turing. Iltimos. Oraliq masofani saqlanglar, orqaroq turinglar. Qani, masofa saqlang. Orqaroq.
Hamid opa. Fayoz jon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tinchlikmi opa? Voy. Munisa ben yaqinda xorij safaridan qaytgan edi. Xo'sh. Aeroportni o'zidan 14 kunga karantinga olib ketib qolishibdi. Qizim bechorani holi ne kechdi ekan endi? Shunga do'kondan biror narsa olgani chiqqandim. Ko'rib kelmasam bo'lmaydi. Ko'chaga bekor chiqibsiz. Tinchgina uyda o'tirganingiz yaxshi edi. Voy. Sizni yoqqa baribir kiritishmaydi. Ko'nglim negadir g'ash. Bormasam bo'lmaydi, bolam. Siz ichkariga kirmaganingiz yaxshi. Men o'zim olib chiqaman. O'zi nimalar olish kerak? Men o'qatga u bu narsalar olmoqchi edim. Mayda chiydalar ozgina. Men hozir olib chiqaman. Xo'p, rahmat, bolam. Taqiqlangan hudud, hurmatli fuqaro, masofani saqlang. Men ichkariga kirishim kerak. Qizimni ko'rmasam bo'lmaydi. Olajon, to'g'ri tushuning. Bu yer karantin hududi, kirish mumkin emas. Qizimni sog'inganman. Axir necha kundan beri hattoki ovozini ham eshitganim yo'q. Mana o'z qo'llarim bilan ovqat pishirib kelganman. Iltimos, yo'q demang, jon bolam. Ko'rib chiqay. Sizni tushunib turibman, xolajon. Kirish mumkin emas. Bizni ham tushunishga harakat qiling. Bu yer karantin hududi. Men noroziman. Bunaqa qilishga haqqingiz yo'q sizni. Nima endi shu karantinni deb bolalarimizni ham ko'rolmaymizmi? Xolajon, to'g'ri tushuning. Bu juda ham xavfli virus. İltimos, ruxsat bering. O'zingiz va oilangiz hayotini xavfga qo'ymang. İltimos. O'zingiz karantin tugagandan so'ng bag'ringizga qaytadi. İltimos, xolajon, bu yerda turish mumkin emas. Yo'q demang. Bizga yana bemor keldi. Azize, Nilufar ortağın çıkmadı mı? La bebu can, çakırdız mı? Nilufar ortağın çıkmadı mı, Diman? Ne deyisiz buve? Emayla, koya ver, dersini kule ver. Buve? Buvijon? Sizga nima bo'ldi, buvijon, turing. Buvijon. Tinchlik mekan qizim, kimni olib ketishyapti? Ye, Azizani buvisi-ku? Opa, qarindoshlaringiz yo tanishlaringiz orasida virus bilan kasallanganlar bormi? Yo'q. Opajon, yaxshilab eslab ko'ring. Bu juda muhim. Men hammasiga amal qildim. Menda virus bo'lishi mumkin. Opajon, hozirgi vaziyatda hamma narsa bo'lishi mumkin. Iltimos, yaxshilab eslab ko'ring. Virus 13-14 kunda o'z kuchini ko'rsatadi. Bugundan boshlaylik. Bugun qayerlarga bordingiz? Kimlar bilan ko'rishdingiz? Qizimni ko'rgani bordim. Qayerga? Shifoxonaga. Qayerdagi? Yunusoboddagi 7-chi shifoxonaga. Yer allaqachon karantinga olingan. Tushunarli. Qizingizni oldiga borishdan oldin yana qayerga bordingiz? Uyim oldidagi do'kondan narsa olgan edim. Shunaqa deya. Markaz. Avayxona 54-ni qattiq nazoratga olinglar. Bizda og'ir bemor bor. Qaytaraman. Avayxona 54-ni qattiq nazoratga olinglar. Virus bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Hamida bey. Keling. Nimalar qilib yuribsiz, a? Opa. Ko'rgilikda Rustamjon. Sizga bitta yaxshi, bitta yomon yangiligim bor. Yaxshisidan boshlay qolay.
Hozirgina test natijalari chiqdi. Sizda virus aniqlanmadi. Voy, Xudoga behisob shukr. Yomoni esa buqog'ingiz shishib ketgan. Kuchli siqilganingizdan havo yetmagan. Shuning uchun hushingizni yo'qotgansiz. Siz o'zingizni ehtiyot qilishingiz kerak. Unutmang. Koronavirusdan ham xavfliroq kasalliklar bor. Xo'p bo'ladi. Kızımla ancadan beri korulmayotganim uchun ozgina siqilgan edim. Siqilmang. Qizingizning ahvoli yaxshi. Ularni tez kunda karantindan chiqarib yuborishadi. Rahmat sizga. Iloyo umringizdan baraka toping Rustamjon. Sog' bo'ling opajon. O'zingizni asrang. Boringizga shukr. Infeksiyadan tuzalayotgan insonlarning ko'payib borayotgani yurtdoshlarimiz kayfiyatiga, ruhiyatiga ijobiy ta'sir etmoqda. Bugun ham barchamizni quvontiradigan xushxabarlarni taqdim etamiz. Mana ikkinchi kunki sog'aygan bemorlar soni infeksiya qayd etilgan yangi holatlar sonidan ortiqni tashkil etdi. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom qizim. Oyijon, men bobom aytgan askarlarni nima uchun kurashayotganini endi tushundim. Men sizlarni yaxshi ko'raman. To'xta, shu gaplaringni dadang ham eshitsinlar. Hozir dadangga ulab beraman, xo'p? Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom qizim, yaxshimisan? Dadajon, men sizni televizorda ko'rdim. Og'ir kasallarni davolaganingizni aytishdi. Dadajon, oyijon, men sizlar bilan faxrlanaman. Sizlar haqiqiy qahramonsizlar. Qachon kelasizlar? Men sizlarni juda ham sog'indim. Men ham sizlarni juda ham sog'indim qizim. Tez orada boramiz. Mayli. Mayli qizim.